A toshka bilan B toshkani 2 oylik qilib belgilagandingiz, ha? Bu o'zingiz shaxsiy daromadingiz haqida gapirilgandi. Bu firmangizga qarab aytilmagandi. Bugun endi e'tibor qilgan bo'lsangiz, shaxsiyatdan sekin biznesga kirib boryapmiz, sekin kompaniya haqida gapiryapmiz, xodimlar, boshqaruv tizimi haqida gapiryapmiz. Shunga yetib keldik. Endi sizga uy joyisini beraman inshaalloh. Bir yildan keyin, ro'parosi bir yildan keyin. Men guruhga ikkita screenshot tashib yubordim. O'qidilaringizmi? Ha? Bir yildan keyin o'sha savolga javob berib kelasiz. Bir yildan keyin xodimlaringiz nechta bo'ladi? Qancha tasavvur qilyapsiz? Qanchadan oylik berayotgan bo'lasiz? Nech metr kvadrat ofisni va qayerda siz egallagan bo'lasiz? Orzuingizdagi ofis qanaqa? Kerak bo'lsa internetdan toping, raspechatka qilib chiqarib olib keling. Bu bir. Keyingisi, sizni oylik oboratingiz qancha bo'lyapti? Bir yildan keyin tasavvur qiling. Ko'p narsa niyatdan boshlanadi-da. Niyat, tasavvur, u hissiyot uyg'otadi sizga, keyin harakatga undaydi. O'shanda keyin inshaalloh natija bo'ladi. Aka zo'r gapirdi. Akani 7-sinfda qilgan rejalari bo'yicha butun hayoti o'tibdi-da. Ko'p intervyuda aytganmiz, men life management haqida 100 yillik reja qiling deb aytganda, odatda shuni misol qilib keltiraman. Endi darsda misol qilmaganimcha aytay. 2011-yil diplomatiya stoloviyda biz 2-kursmiz. O'tirib qoldik-da, keyin men aytdim. Yonimda turgan bir kishiga. Siz inshaalloh diplomatiyani bitirgandan keyin Koreyaga magistraturaga ketasiz dedi. Ko'pchilik eshitgan mana. Siz Fransiyaga ketasiz deb aytganman-da. Sizchi deb aytdim. Men qolaman deganman. Men tadbirkorlik qilaman, keyin biznes bilan Germaniyaga boraman. O'sha paytda ishim bitsa Fransiyaga o'taman, Eiffel tagida choy ichamiz deganman. Qahva ichamiz deganmiz. Oradan 5 yil o'tdi. Oddiy gap, ular kulib qo'yishdi xolos. Lekin o'zlaring bilmaydi shu oddiy gap hayotiga qanday ta'sir qilib ketganini. Bu yoq 5 yildan keyin, bu yoq kishim 2016-yil Pusanda magistratura o'qiyapti. Bular Marselda magistratura o'qiyapti. Men 2016-yil iyul oyida borganman. Bordik biznes qilib, o'sha peregovor qilgani mol olib kelish kerak edi. Germaniyada ishlarni bitirdik. Keyin vaqt o'tib qoldi, butun Yevropa bo'yicha aylandik. To'g'ri, Fransiyaga bordik. Fransiyaga borib, o'sha Eiffel tagida turgan paytimiz bu haqiqatda haligida edi. Koreyada, bu Fransiyada men o'sha ssenariy bo'yicha 5 yildan keyin hayot bo'lib ketyapti-da. To'g'ri, qahva ichilmadi. Aytgan mana o'sha paytda ham shu. Bir finjon qahva ichib kelib ketamanmi deb. Koreyadagi yor kelmadi. Lekin men shunda Xudoning qudratiga qoyil qilganmanki, biz gapiradigan gaplarimizga e'tiborli bo'lishimiz kerak ekan. Haddan tashqari e'tiborli bo'lishimiz kerak ekan-da. O'tgan safar aytdim-ku, shu miyam teri chiqmasdan peshona terim chiqmasdan ham nom o'zi kelaversa, yotsam mazza qilib degan payt qamoqqa kirib ketdi-yu oxiri. Shunaqa gapda. Akalar, siz gapiradigan gap kelajagingiz belgilaydi. O'ta e'tiborli bo'ling. Yozadigan narsalaringiz, gapiradigan gaplaringiz. Shuning uchun nastroykani ong ostidan, shaxsiyatdan boshladik-da. Bu fundamentda biznes uy quradigan bo'lsa, fundamentingiz baquvvat bo'lsa sinasiz-da. Tanishlaringiz aksariyatida bo'lgan bo'lishi kerak. Vaqtida vagon-vagon pul topgan, hozir juda qiynalib qolganlar, yo'qmi? Nimaga qiynalib qoldi? Nimaga o'sha paytda vagon-vagon pul topmasa ham qolganlar kuchayib ketdi? Iqtisodiy holat bir xil ta'sir qilgan hammaga. Hamma narsa bir xil bo'lsa, demak, ruhiyatga ko'p narsa bog'liqda. Ruhiyatga ko'p narsa bog'liq. Shuning uchun boylik kelganda o'zingizni yo'qotib qo'ymasligingiz, tug'yonga ketib qolmasligingiz muhim narsa. Uning uchun ruhiyatingizni kuchaytirib olishimiz kerak. Pul topish ikkinchi masala. Biz keyin ko'p pul topishga urg'u bermaganmiz darslarimizda. Biz sabab haqida ko'p gapiryapmiz. Nima uchun topishimiz muhimroq?